Islom Karimov juda halol va haqiqatparvar inson edi. Jannatga yo'l asarim yozilganida meni juda qiynashdi. Sovet davri edi. U paytlar jannat, do'zax degan gaplar umuman ishlatilmas edi. Davlatni kommunistlar boshqarardi. Tabiiyki, ularga bunday gaplar yoqmas edi. Asarni hali qo'lyozmalik paytidayoq o'g'irlab ketishdi. Xotiram shu qadar kuchli ekanki, 100 betlik she'riy dramani qayta yozib chiqdim. Men kim? Sovet mafkurasining qarshisida jimmitdikkina jonim bor. Puf desa uchib ketardim. Zo'rg'a omon qolganman. Xalqimiz, she'riyat muxlislari meni qo'llab turishdi. Mushtum jurnalida Jannatga yo'l asarim ketma-ket bosildi. 17 kishi to'planib olib ustimdan yuqoriga yozishdi. Asarda nega poraxo'rlik so'zini ishlatding? Sovet tuzumida poraxo'rlik nima qiladi? Sen atayin farovon turmushimizni buzib ko'rsatayotirsan. Buzg'unchi va jamiyatimizga yot kimsasan deyishdi. Qattiq tosh bo'ron ostida qoldim. Ammo ne ajabki, oradan vaqt o'tib, qarshi davlat dramatik teatri ushbu asarni sahnalashtirdi. Meni ham asar taqdimotiga taklif etishdi. To'g'risini aytsam, taqdimotga qatnashishga yuragim dov bermas edi. Lekin hammadan jur'atliroq chiqqan teatr jamoasining taklifini rad qila olmas edim. Buni qarangki, spektaklga o'sha paytda Qashqadaryo viloyati obkomining birinchi sekretari bo'lib ishlayotgan Islom Abdug'aniyevich Karimov qatnashish istagini bildiribdilar. Battar og'ir ahvolga tushdim. Islom Abdug'aniyevich bu asarni qanday qabul qilishini bilmas edim. Kommunistlarni tanqid qilamanu, kommunistlarning kattasi meni omon qo'yarmidi deb xavotirlana boshladim. Islom aka bilan birinchi qatorda yonma-yon o'tiribmiz. Sahnadan yulg'uchlar, poraxo'rlar, diyonatsizlar, xudosizlar degan gaplar dam-badam eshitilib turibdi. Men esa hozir Islom Abdug'aniyevichning jahli chiqib ketsa, nima qilaman deb yurak hovuchlab o'tiribman. Asar tugadi. Bir payt Islom Abdug'aniyevich o'rinlaridan turdilar. Men ham sekin turdim. U kishi quchoqlarini keng yozib, meni mahkam quchoqladilar. Rahmat, rahmat shoir. Ayni haqiqatni yozibsiz dedilar. Yelkamdan tog' ag'darilganday bo'ldi. Ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Rahmat Islom Abdug'aniyevich, rahmat deya oldim. O'pkam to'lib ketgan edi. Ortiq gapira olmadim. Juda yaxshi asar yozibsiz. Bu spektaklni hamma ko'rish kerak. Odamlar oilalarini, bola-chaqalarini olib kelib ko'rish kerak. Kursida o'tirgan har bir amaldor ko'rish kerak. Odamlar haqiqatni bilsin dedilar. So'ng asarni sahnalashtirgani uchun teatr jamoasiga minnatdorchilik bildirdilar. Islom aka haqiqatdan halol va pokiza inson edi. Yuqori mansabdorlar orasidan yulg'uch va poraxo'r kimsalar sovet davrida ham ko'plab topilardi. Toshkentdan viloyatlarga borib ishlab qaytadigan amaldorlar qaytishida katta-katta mashinalarni to'ldirib, qimmatbaho boyliklar bilan qaytishar edi. To'plagan boyliklari esa tog'day bo'lar edi. Ammo Islom Abdug'aniyevich Qashqadaryoda eng yuqori birinchi martabali rahbar bo'lib ishlab, Toshkentga hech vaqosiz qaytib kelgan edi. Mening Suyun degan jiyanim Islom Karimovning shafyori edi. O'sha menga hammasini ro'yi rosti aytgan. Islom Abdug'aniyevich Qashqadaryoliklar bilan xayrlashib chiqqanida qo'lida ikkita mayka, ikkita ko'ylak, bitta tufli solingan sumkadan boshqa hech narsa bo'lmagan. Islom aka bilan hamisha birga bo'lgan shafyor jiyanim Suyun bularning hammasidan voqif edi. Islom Abdug'aniyevich Karimov boylikka, pulga ruju qo'ymagan, tamagirlikka, poraxo'rlikka qarshi kurashgan, xalq va millat dardi bilan yashagan, fidoi va mard, halollik timsoli deya so'zini tugatdi ulug' ustozimiz O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripov.